Görüşelim. Taze bağımlı bostanı, gel gelince görüşelim. Sarımsan başını roman, göz değmesin asınlar tumar. Taziminize buldu xumar, gel gelince görüşelim. Ötüb alarsan. Azizlar, shu kelgan kelinimizni Xudo xohlasa, boshlari aşağı bo'lsin, tillari yumshoq bo'lsin. Bugungi O'tirib ayla jonim. salomlar O'tirib olay. qarindosh ulug'lara, to'g'on tug'ishganlara, yugurib yelib yurganlara, xizmatlarni qilganlara, yetmagani yetirib, bitmagani bitirgani, Toshkentdan kelgan aziz mehmonlarimizga muborak bo'laversin deymiz. Qadamlari qutlug' bo'lsin, boshlari aşağı bo'lsin, tillari yumshoq bo'lsin. Bizani yurtdan bor etgan qana kelinglar, Xudoga salom. Yer ko'kni yaratgan Qodir Allohga salom. Qo'limda haq sanasini bag'ishlabdi gunosi jumla payg'ambarlar otasi Odam otaga salom. Ko'nglimda yo'q gunosi nuri haq noilasi jumla bibilar enasi Havvo enaga salom. Dinni yo'lini ochgan, ağzından durlar saçgan Hazrat Aliga bir salom. Dunyoni go'zal bilmagan imomlar uchun yig'lagan yurak bag'rini dog'lagan Bibi Fatmaga salom. Dunyo ko'p qadimdir, tarixi uzun, to'y qilganlar shukr qilsin o'lgandan yiroq. Ko'p yaxshilar o'tgan bu tabarruk tuproq, o'tganlar ruhlari shod bo'lsin, joylari jannat bo'lsin. Yaratgan Allohimiz g'aniy rahmat shoistai jannat qilsin. Rahmatli Botirjon bobom ruh poklarini, Yoquchon momon ruh poklarini, Shokirjon buvon ruh poklarini, Tozaguljon momon ruh poklarini, Ataboy akamizni ruh poklarini, Mamajon momamizni ruh poklarini, Amina momoni ruh poklarini, Yo'ldoshjon akamizni ruh poklarini, Quvonchbek, Davronbek, Xotamboy akalarni ruhlari shod bo'lsin, joylari jannat bo'lsin. Yaratgan Allohning o'zi g'aniy rahmat shoistai jannat qilsin. Bugungi to'ylar azizlar quvonib, sevinib yurganlara muborak bo'lsin. O'tganlarni ruhlarini yaratgan Alloh hamisha shod qilsin, joylarini jannat qilsin. Saodatjon amman ruh poklarini, Enajon amman ruh poklarini, Jipdan Solibon ruh poklarini, Qurbonguljon momon ruh poklarini, Sanobarjon opamizni ruh poklari shod bo'lsin, joylari jannat bo'lsin. Yaratgan Allohning o'zi g'aniy rahmat shoistai jannat qilsin. Bering jipdan salom deymiz. Bu dunyo qadimdir, tarixi uzun, to'y qilgan shukr qilsin o'lg'amdan yiroq. Ko'p yaxshilar o'tgan bu tabarruk tuproq, rahmatli Amin buon ruh poklarini, Ro'zgul momon ruh poklarini, jipdan bering kelinchak salom. Safar buon ruh poklarini, Ayimjon momon ruh poklarini, Otaxon akani ruh poklarini, Rahimajon opamiz ruhlari shod bo'lsin, Jumaguljon mamasini, O'rinboy buon ruh poklarini, O'g'iljon momon ruh poklarini, Davlat buon ruh poklarini, Shukurjon momon ruh poklarini egilib baravaring kelinchak salom deymiz. O'tganlar ruhlari shod bo'lsin, joylari jannat bo'lsin. Yaratgan Allohning o'zi g'aniy rahmat shoistai jannat qilsin. Bugungi quvonchli kunlar, chiroyli to'ylar, qarindosh urug'larim, to'g'on tug'ishganlara quvonib, sevinib yurganlara, Toshkentdan kelganlara muborak bo'laversin deymiz. Azizlar, bugunlari yetganlar bor, yetmaganlar bor. Yetganlar hamisha quvonib, sevinib, shod bo'lib, shodmon bo'lib yursinlar. O'tganlarning ruhlari shod bo'lsin. Bugun quvonib, sevinib, darvozalarni keng ochib, dunyo molini sochib yurgan Dilshodbek og'amizni, quvonib, sevinib yurgan Rayhonaxon yengamiza farzandlarning baxtli kunlari muborak bo'lsin, topganlari hamisha yaxshi kunlarni buyuraversin. Jumyoz akamizni, Enaguljon opamizni bugungi quvonchli kunlar bilan qutlaymiz. Halimajon opamizni, Ataxonjon akamizni to'ylar muborak bo'lsin. Islomjon akamizni, Guliston yengamizni muborakbod qilamiz. Jupdan hammalardan baring kelinchak salom deymiz. Sultonboy akamizni, Rohatjon yengamizni bugungi quvonchli kunlar muborak deymiz. Amma desa jonim degan ammalari Rohatjon ammasi, Komiljon doisi, Sharofatjon ammasi, Azizbek, Po'latbek o'g'illarini jupdan baring. Diloramjon opasini jupdan salom debdilar. Quvonib sevinib yurgan amma desa jonim degan, dunyo molim sana degan, tomirimdagi qonim degan Mehribonjon ammasina, Muhabbatjon ammasina, Azizbekjon o'g'lina bugungi quvonchli kunlar muborak bo'lsin. Baring jupdan salom deymiz. Rustamboy akamizni, Dildoraxon opamiz, Malika xonlari, qizlari debdilar. Hammalarına to'ylar muborak bo'lsin. Baring jupdan salom. Salom bersang qayta bar salom, qiynalmasdan sekin asta bar salom. Davlatboy akasina, Feruzaxon qizlarına jupdan salom. Gavharjon, O'g'iljon, Gulbahor, Ra'nojon xolalarına bugungi quvonchli kunlar muborak bo'lsin. Xolasi-yu xolasi bog'dagi gullolasi bo'lgan xolajonlarına egilib baring kelinchak salom. Ayshajon o'g'li enasi, Shuhratjon otasina, Izzatbek ukasina. Juftdan salom ekan. Shahnoza ammasina, Polvonbek og'amiza, Sabinaxon ukalarına juftdan salom ekan. Sherpajon ammasi, ko'zlaringiz aydın, to'ylar muborak bo'lsin. Shu to'ylarga yarashgan bo'ylaringiz muborak bo'lsin. Sherpajon ammasina, Zafarbekjon og'asina, Sadoqatjon yangasina egilib baravaring kelinchak salom deymiz. Yetmagani yetirib yurgan, bitmagani bitirib yurgan, quvonib, sevinib yurgan, qalbi quvoncha, yuraklari sevinchga to'lgan Maqsudbek doyijonisini, Malohatjon yengajonisini, Muhammadjon ukasini juftdan salom debdilar. Surayyoxon, Muhayyoxon, Ziyodaxon opalarına juftdan bering kelinchak salom. Aylanayni o'zim degan qolmasin, ikki qilman so'zim degan qolmasin. Quvonib, sevinib yurgan opalari bugungi quvonchli kunlar hammangizga muborak bo'lsin. Surayyoxon, Muhayyoxon, Ziyodaxonlarga juftdan salom ekan. Yetmagani yetirib turgan, bitmagani bitirib turgan, quvonib, sevinib, uchib qo'nib yurgan Ravshanbek doyisina, Rohatjon yangasina, Surojbek og'amizga, Shahruxjon og'alarına, Azizbeklara bugungi quvonchli kunlar muborak bo'lsin. Ayimjon ukasina debdilar, juftdan baring kelinchak salom deymiz. Sherzodbek akasina, Durdonaxon yangasina, jiyanlari Go'zalxon ukasi debdilar, ular ham juftdan baring kelinchak salom. Jumagul xolasi qolmasin, Safargul xolasi qolmasin, Reyimboy akasi qolmasin, Oybibijon mamasi qolmasin, o'pka gila qilmasin, baring juftdan salom. Oltinjon opamizga, Sodillajon akamizga bugungi quvonchli kunlar muborak bo'lsin, baring juftdan salom deymiz. Nizomboy og'amizga, Nargizaxon opamizdan xudolari debdilar, ular ham juftdan salom. Jumaguljon opamizga juftdan bering kelinchak salom. Ayimjon opamizga, Rohilaxon opalarına debdilar. Saodatjon opasi, Durduvoy akasini debdilar. To'xtajon mamasi, Qudratjon qo'shnisi ekan. Qo'ni qo'shni elu elotimiz ekan, juftdan salom. Shunda Zebo galinam qolmasin, juftdan salom ekan. Husniyaxon galini qo'ni qo'shnilari debdilar, hammalarına bering kelinchak salom. Meni aytdi deganlara yo aytmadi deganlara Rayhona akamizni sinfdoshlaridan juftdan salom ekan. Toshkentdan kelgan aziz mehmonlarimiz ham 1100 kilometrni bosib poyezdlarda kelgan aziz mehmonlarimiz, xush kelibsizlar. Toshkentdan kelganlara juftdan baravaring kelinchak salom deymiz. Hammalari shunday kunlarga yetirsin azizlarim. Xizr bobomiz davlatingizni getirsin. Quvonib, sevinib yuringlar, 100 yoshlarga giringlar, hoji ota, hoji ena bo'linglar. Chiroyli to'ylar muborak bo'lsin. Ana endi esa galini girzaveramizmi? Girzaveramiz esa boshlari oshoq bo'lsin, tillari yumshoq bo'lsin. Bugungi to'ylar galin salomli qarindosh urug'lari bo'lgan tushganlari muborak bo'laversin.